Smartfonni qancha avaylab asramang, ba'zida kichik ehtiyotsizlik tufayli telefon suvga tushib ketishi, ustiga suv to'kilishi holatlari ham kuzatiladi. Hattoki bugungi kundagi suv ta'siriga bardoshli smartfonlar ham o'zining bu qobiliyatini oqlamasligi mumkin. Qo'l telefoniga suv tekkanini sezishingiz bilan uni asrash uchun quyidagi choralarga amal qiling. Qo'lingizdagi gadjet iPhone 7 yoki Samsung Galaxy S7 kabi suvdan qo'rqmas smartfonlar bo'lmasa, uni suvdan olib zudlik bilan o'chiring. Smartfonga suv tekkanda eng katta zararlanadigan qismlaridan biri bu akkumulyator. Shu bois, akkumulyator ajratib olinadigan bo'lsa, avvalo uni yechib oling va qog'oz sochiq yoki yumshoq namni oladigan matoga o'rang. Garchi sim-karta suvga chidamli bo'lsa ham, uni ham smartfon korpusidan oling. Shuningdek, microSD xotira kartasini ham olib qo'ying. Bir topchi suv ham qo'l telefonini ishdan chiqarish mumkin. Smartfon korpusini yengil silkitib, suvni yumshoq sochiqqa shimdiring. Shuningdek, korpusdagi namlikni chang yutgich orqali ham quritish mumkin. Buning uchun chang yutgichni 20 daqiqa mobaynida smartfonga yaqinroq tuting. Ehtiyot bo'ling, chang yutgich va smartfon o'rtasida masofa qoldiring. Ammo smartfonni asrab qolish uchun uni aslo soch quritadigan fen bilan qurita ko'rmang. Aks holda, fen korpusdagi suvni parlatib, ichkariroq haydaydi. Guruch o'ziga namni yaxshi tortadi. Shuning uchun smartfonni bir tun davomida guruch ichiga solib qo'ying. Shuningdek, telefonni silikat geli bilan birga tungi havo o'tkazmaydigan sumkaga solib qo'ying. Bu kimyoviy modda namni o'ziga oladi. Smartfonni shamol aylanib, quyosh nuri tushib turgan yerga qo'yish ham foydali. Namiqqan smartfon o'ziga kelish uchun kamida 24 soat kerak bo'ladi. Shu vaqt oralig'ida uni yoqa ko'rmang. Shunda ham undagi nam ta'sirini sezsangiz yana bir oz kuting. Smartfonni yoqqach, uni faoliyatida biror o'zgarish bor yo'qligiga diqqat qiling. Hammasi joyida bo'lsa, foydalanishda davom eting. Agar ushbu rolik sizga yoqqan bo'lsa, like ni bosing va kanalimizga obuna bo'ling.